Obunachilarim baraka topsin, juda ham kerakli odamlar kuzatayotganda meni. Yaqinda bitta Instagramda bitta odam yozdi, aka mana shu M39 yo'lida 24/7 ishlaymiz, mana shu ballon yamash bo'yicha bir reklama qilib bering dedi. Mayli qilib beraman dedim. Bir 5 kunmi 6 kun bo'libdi. Mana o'zlari kelib ballonlarimni qo'yib beryapti. Gap yo'q, bako, Alloh rozi bo'lsin. Shunday obunachilarim borligidan ham faxrlanaman. Bor-ku. Mana. Xo'p, bular nomerni saqlanib qo'yinglar. Mana mana shu yo'l bo'yicha 24/7. Xo'p, bu videolar nima qilyapman, bilasizlarmi? Meni ustimdan sizlar kulmanglar. Qayoqda narsalarni gapirib asabni buzmanglar. Bu narsalarni kimdir yoritib bersa, men ham ko'rsam, o'shanga qarab ish qiladi. Meni jo'ram sinfdoshim o'tib qoldi. Ertalab tasavvur qiling. Nimaga iftorlikka turyapmiz? Mana shunaqa xabar.